Assalomu alaykum. Xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda. Amerika ovozi studiyasida men Odil Rozaliyev. Bugun 31 may juma. Meksika bilan chegarada AQShga kirishni kutayotgan Markaziy Amerikalik muhojirlar ishini ko'rayotgan rasmiylarning aytishicha, migrantlar orasida faqat maya tilida so'zlashuvchi arizachilar ham bor. Biroq ular bilan aloqa qilish qiyinchiliklar tug'dirmoqda. AQSh chegarachilari, tibbiy xizmatchilari va immigratsiya xizmati xodimlari orasida bu tilni biladiganlar deyarli yo'q. Aprel oyida AQShning janubi-g'arbiy chegarasidan mamlakatga 100 mingga yaqin muhojir kirgan. Aksariyati Markaziy Amerikadan bo'lib, gvatemalaliklar orasida tub aholi vakillari ham bor. Muhojirlarning ko'pi ispancha so'zlashadi, ammo maya xalqi o'z tilidan boshqasini bilmaydi. Bu esa ular bilan ishlayotgan va ularga boshpana hamda oziq-ovqat berayotgan gumanitar tashkilotlar bilan aloqa qilishda qiyinchiliklar tug'dirmoqda. 80% of the people that bu yerdan o'tayotgan odamlarning 80%ini gvatemalaliklar. Shularning yarmini Gvatemalaning tub aholisi vakillari tashkil etadi. Ispancha ular uchun ona tili emas. Shunga kelib o'z tilida gaplashsa, aloqa qilishga qiynalamiz deydi Katolik jamoat xizmatlari tashkilotidan Ketrin Smit. Migrantlarga Amerikadagi qarindoshlari bilan bog'lanishga yordam berishmoqda. Avtobusdan foydalanishni o'rgatishyapti. Biroq maya tilida gaplashadigan odamlarga bularni tushuntirish oson emas, chunki maya tilining 10 dan ortiq lahjalari bor. Gvatemalada 17-tadan ziyod tillar bor. Arizona universitetidagi tilshunoslar bilan hamkorlik rishtalari o'rnatilgan. Mana shu xalqlar bilan aloqa qilishda yordam berishmoqda. Ba'zilar bu tillarni mukammal bilmasa-da, tarjima qilishda ko'maklashishmoqda, deydi Tucson shahar matbuot kotibi Andy Squire. Ketrin Smit Gvatemalada yashagan chog'ida tub aholi vakillarining uyida turgan Kanjobal, Mom, Keshi tillaridan xabardor. AQSh immigratsiya sudida eng ko'p qo'llaniladigan 25 ta til orasida bular ham bor, biroq tarjimonlar yetishmayapti. Amerikaga kelayotgan muhojirlar orasida qishloqlarda yashovchi tub aholi vakillarining ko'pligi meni hayron qoldirdi. Ular minglab kilometr yo'l bosib, ispanchani bilmasa-da, chegaragacha yetib kelmoqda, deydi faol. Migrantlar huquqlarini himoya qilayotgan guruhlar maya tilida so'zlashuvchi muhojirlar bilan ishlash uchun malakali tarjimonlar yetishmayotganidan va natijada ularning arizalari diqqat bilan o'rganilmayotganidan xavotirda. Xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni nihoyasiga yetdi. Vashingtondan men Odil Rozaliyev. Keyingi haftada ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.